men sabr qilaman va men g'alaba qozonaman. Bu juda mashhur hadis va bu aynan shu insonga umuman insonlarga qaratilgan hadislar. Boshqa juda bular bilan bog'liq ko'p narsalar bor, lekin bular ham banda. Inson bilmay tavof qilishni boshlamasin, borib qabrga sig'inmasin, bu islomga man qilinganligi uchun sahanalar yana mana shu dahmalar bilan o'rab qo'yilgan.